Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan King Buldurib. Bugungi balansimizni 2000 bulkoin bilan to'ldirib oldik. Va opa akasi qiziqarli bo'ladi. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'ringlar va oxiri sizlarga bir sovg'am bor. Hisob to'ldirmoqchi bo'lsanglar, mana bu yerda Vertex promokodi bor. Bu zo'r promokod va 20% qo'shib beradi. Va yana BK promokodi. Bu ham 20% qo'shib beradi. Ha, keyin mana Telegram kanalimiz bor, King Buldurib, link bioda, YouTube kanal biosida bor, mana Telegram kanalida yozib qo'yganman. O'tib olinglar, promokod tashlayman, xudo xolasa bu yog'iga. Sizlar подписка qilsanglar bo'ldi. Kerak opagasi boshladik. 2000 ровно 2000 bulkoin bor. Ha, mana boshlanishiga oddiy kes va keyin kattaroq kes o'tamiz. Boshlanishiga mana palov ochib ko'ramiz sizlar uchun va keyingi videoda etib ketsanglar, o'sha kesni ochish harakat qilaman. Hamma kes etaveringlar bemalol. O'rtacha haq bilan let's go ochamiz кейсni. Va bizga nima tushar ekan ko'ramiz. Va bizga 131 pan tushdi. 3x o'chib qoldi. Jigarlar, bu zo'r bo'lgani. Давайте bitta 115 ochib ko'ramiz. Qani, let's go. Jigarlar, подписка qilsanglar xursand bo'lardim men. To'xta. 52 berdi. Bu o'tmaganda akim edi. 1182 va shansi juda ham kam. O'shaning uchun to'xtadim. Ha, 30 minus minus, только minus. Давай, let's go. Kanikini ochib ko'ramiz. Bismillah deb let's go. Balansimiz ko'p emas, o'shaning uchun shoshilmasdan ochyapman. 100 berdi, o'zini o'zi o'chib qoldi. Va yana bir bor ochib ko'ramiz. Let's go, bolalar. Buyuklar, legendalar ko'p tushib bersa bo'ldi. O't 330. 3x o'chib qoldi, jigarlar, от души. Va qanaqa kes ochi? Jigarlar, keyingi videoda qanaqa kes ochishini aytib ketinglar. Juda ham xursand bo'lardim men. Давай sinov Kesgo'dan kes ochib ko'ramiz. Zo'r kes bor. Mana. Glock degan kes, 99 talik. Bu yerda mana уже mana ko'rsanglar bo'ladi, уже 1000 turibdi orqa fonda, 1000 2000 lar turibdi. Berorsa bo'ladi, xudo xolasa. Ну, o't narigi 1000 edi. To'xtamadi. O'tib ketmadi. Bir. Jigarlarga tushib ochib ko'rishga harakat qildim va menga 47 мусор berdi. Мусор bergani uchun yana мусор lar qilib, мусор ga ochishga harakat qilmayman, jigarlar. Hozir men mana 300 talik kes ochib ko'raman. Let's go. Demasanglar. 330 chicha plus 35 plus yana bir bor ochib ko'rga. Apa tutsa bo'lsa yana bir bor ochib ko'raman hozir. Va menga to'xta. Vi 1000 o'tgani yaxshi 1000 bolalar. 300 lik kesda 1000 berib 3x o'chib qo'yapti, jigarlar, nima bu? Jigarlar, ko'rib turibsizlar, уже mayda bu bor. Bitta endi maqtanib qo'ymay deyapman-da, jigarlar, maqtanibman men o'zi. Qachon maqtanmaganman. Balansimizda 1400 coin bor. Hey, ko'rasizlar, короче. Bu лох bo'lsa, лох qilsa kerak, yana bilmadim, jigarlar. Uy, 540 jigarlar, 130 so'qdi. 4x o'chib qoldi o'zini. Balansimizga xudo xolasa qaytib oldik, buni sotsak 3000 balans qilib qo'ydi почти. Stand off. Endi stand off ochib ko'ramiz. Va boshlanishiga, jigarlar, mana Berserk keysini ochib ko'ramiz. Ya'ni Griffith animesini ochib ko'ramiz. Bu animeni bilganlar biladi, garchi bilmaganlar o'zi biladi. Let's go. Ochib ko'ramiz. Pichoq beradimi, qaychi beradimi, bersa garchi bizga bergan narsasini 64. Hali 400 o'tganda 700 shunaqa bo'lishi kerak pichoq. 600 chiqdi. 891 ekan, 0.01% shans kam. Ya'ni o't voy narigi 400. Bu harom kes ekan, bolalar, maqsad bermayman. Yediryapti. To'g'ri, ikkita ochib ko'rdim mana. Давайте, bolalar, 249 dan ochib ko'ramiz bitta kes. Bismillahirrohmanirrohim. Давайте, mana ekran orqa fonda pichoqlar turibdi. Tushib qolsa bo'ldi, jigarlar. To'xta. 500 jigarlar mana. 458 berdi. 250 keysdan короче. Bu ham o'zini 2x foyda qilyapti, jigarlar. Nima bu? Balansimizda 2900 qildik. Shoshilmaymiz, sababi keyingi videoga ham coin kerak menga. O'shuning uchun o'qishni xohlamayman, jigarlar. Давайте sizlar bilan 119 lik keys ochib ko'ramiz. O'rtacha xavf. Keyslar ustiga bosamiz va bismillah deb ochamiz. Maslahatim jigarlar, risk qilmanglar. Risk, no risk deysizlar, lekin bo'lmaydi. 117. Ну, 2 minus jigarlar, 2 minus bilinmaydi. Bular menga past, menga короче qo'rqyapti. Bu pastga ko'tarilyapti, o'shuning uchun kerak, shunaqa ochishim kerak. Va bizga 3200 afsuski bizga 78 berdi. Yana bir ochib ko'rish qilamiz. O't o'tganda ham, o'tmaganda ham, qolganda ham muz suramiz. Endi rahmat bermaysizlar bunga. 1500 qoldi. 2800 qoldi, короче, balansimizda bor. O'shanda qani yo'q, xudo xohlasa. Давайте mana keys ochib ko'ramiz. 179 talik. Akada bo'lsa nimadir keys. Bu keys ham to'g'rimi? Berib qolsa. 121. Ну, 2 minus. Yana bir bor. Bor. 108. Ну, uncha minus qilmayapti. Qolgan keyslarga o'xshab, chekchagini minus qilib turadi, bo'lib turadi. O'xshaylar. Yaxshi keys bor. Давайте sizlardan Zidan ochib ko'ramiz. O'z klubidan kechgan o'zini futbolchi короче. Erta bo'ldi. 549. Undan oldin 800 edi, zo'r jigarlar. Va bismillah deb yana bir bor ochib ko'ramiz bu keysni. Pichoq berib qo'ysa, nima bilib bo'lmaydi. 322, ну, 2 minus. Balans bera olaymi bitta ko'tlik qilma. O't 400. Mayli, mayli, mayli. 2400. Bo'ladi, bo'ladi. Pasam o'tyapti. Mana minimal kiyimni ochib ko'ramiz. Doim jigarda o'rtacha qilib ochinglar, yuqori hafta yo'q, minuslar plyus qiladi. Lekin o'rtacha hafta plyus berishga harakat qiladi, to'xta. 500. Ну, 200 ham qo'yachyapti. Yana yo'q. Yana bitta ochib ko'ramiz. 2x foyda qildi jigarlar endi. Ata berib qo'ysak, deb 45 ham beradimi? 3200 qoldi. 3200 qoldi. 2300 qoldi. Короче, balansda borlar. Tilim aylanmay qolyapti. Lekin bu jonga so'ram afsuski. Jigarlar, PUBG'da endi ochib ko'ramiz. Bo'lmayapti. Bu zerikib ketdi to'g'risida. Hatashim joylarga soldim. Jigarlar, Standoff ochib ko'rdik, CS:GO ochib ko'rdik. Endi PUBG'dan ochib ko'ramiz. Va sizlar bilan mana bu sizlardan ochib ko'ramiz mana. Ersi hisoblaydi. Hukmatlarning yuklar bor, mana yeb Ha, o'tgan yaxshi, 0.2 minus. Yana bir bor. To'xta, 81. Nagi 300 edi. Hozir shuni qarab turib berarmikan deb yana bir ochib ko'ramiz. Uncha bilinmaydi bu keys. O't, ha, musor. Buni ham shuni qo'yib boshlaydi. Balans bilan 2,5 coin bor. Evet, particle ko'ramiz sizlar. Yana o'zi 19 bir seriya bor, shuni ko'ramiz. Mana bu particle. Particle. Yo'q, yo'q. Ha, mana particle. Particles, короче, o'rtacha xavf. Bosamiz va go deb ochamiz. Ultra tushirishgan ekan, 002 bosib buni tushirgan ekan. Menga ham tushib qolsa yaxshi bo'lardi, to'xta. 2000! Jigarlar, 2000 birinchi narsa berib yubordi. Nima bu? Nima bu? Mana shu joyini istab qo'yaman. Buni Sotib olamiz anasini ham. Balansimizda 4294 va 18 tiyin bor.